Assalomu alaykum, jamlangan taomlar ko'rsatuvining muxlislari, sizlar bilan men Jamshid Bobojonov. Bilasizlarmi, har doim turk seriallari, turk musiqasi, dengizlari, ya'ni shaharlariga qiziqamiz, lekin Turkiyaning yana bir alohida o'rni uning taomnomasi. Bugungi mavzuimiz turk taomlari va birinchi manzilimiz o'sha 96-yildan beri o'z ish faoliyatini olib borayotgan Effendi restorani. Qani, yillar davomida o'sha ta'm, o'sha sifat yo'qolmadimi? Tatib bilib ko'ramiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kechirasiz, xush kelibsiz. Kechirasizlar, joy bormi? Albatta, joylarimiz bor. Bormi? Chayga sizinki. Hop, mana bitta o'zgarish bo'lib ketibdi-da. Ha, shunday. Bu yerga turk pahlavonlari, ichimliklar. Yo'q, o'zgarib ketibdi-yu hamma. Assalomu alaykum. Bormi? Shunday o'zgarishlar kiritganmiz, katta o'zgarishlar. Mana shu o'tirsak bo'ladi? Albatta, marhamat. Ketib o'tiramiz. Dizaynga gap bo'lishi mumkin emas, bilasizlarmi? Men o'zimni Turkiyani Bursa shahridagi bir shinam kafeda o'tirgandek his qilyapman. Bu yerda hamma o'zining ishi bilan, o'zi bilan o'zi ovora. Demak, biz buyurtma beramiz. Qani qara olasizmi? Qabul. Demak, yana bir bor assalomu alaykum. Ismingizmi sizga? Mana ism Sardor. Bizning Effendi restoranimizga xush kelibsiz. Rahmat. Effendini 2 ta lokatsiyasi bor, to'g'rimi? Shunday. Hozirda 3-chi lokatsiyamiz qurilish ish jarayonlar ketmoqda. Yaqorida uni ochilish marosimiga taklif qilamiz. Bo'ldi, taklif qilasizlarmi? Albatta. Bo'ldi. Agar bugungi taomnoma, bugungi taomlar sifati agar bizga manzur keladigan bo'lsa, albatta boramiz. Demak, menga nima berasiz? O'sha mashhur merjimek so'rasiz. Merjimek, qabul bo'ladi. Mavsum salatidan berasiz. Mavsum. Mezala bor-ku, to'g'rimi? Mezala bor, hammasi. Ajli. Ajli. Haydar istersen. Haydari bering, ajili bering, ajilizmi bering. Mashhur dolmalardan. Dolma, dolmadan beras. Va ikkinchiga nimani tavsiya qilasiz? Ikkinchi ovqatga siz et sashtavamni, go'shtli sashtava, juda ham yaxshi ovqat. Mana shuni sizga tavsiya berib qolamiz. Bo'ldi. Bering, ayron bormi? Bor. Ayron ishqilib, keyin vayron qilmaydimi? Yo'q, vayron qilmaydi. Bo'ldi, biz ayron beramiz. Hop. Pidelar ham bormi? Bor. Qaysi pidenni tavsiya etasiz? Sizga kasharli pidemizni tavsiya qilamiz. Kasharli degani bu sirli degani. Ha. Shunday. Bo'ldi, sirli pidelardan tatib ko'ramiz. Xo'p. Demak, 5 daqiqa deyishda vaqt ketdi. 5 daqiqaning ichida biz sekin hojatxonalarni tekshirib qarab chiqamiz. Qani, ketdik. Atmosfera gap bo'lishi mumkin emas. Mana mana detallarini qaranglar. Boshqachada aytaman-ku bir chekka ko'ylarida Turkiyaga tushib qolgandek bo'lasizlar. Dizayn zo'r, atmosfera zo'r va oilaviy kelib bemalol dam olsanglar bo'ladi. Mana bu yerda tandirlar bor ekan. Yemoqchi bo'lgan taomlaringizni ko'rsanglar bo'ladi. Bu yerda mana salatlar. Sardor aytgan edi, mana baqlajonli salat bor demadi-da. Bo'lmasa shuni buyurtma qilgan bo'lardi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, xormanglar? Tandirda ishlab tolmayapsizlarmi? Tashqari issiq ham tandirda ishlash. Bu yerda mana lahmacun, pidelar bo'yapti. Bu yerda mana sho'rvalar. Hammani ko'rsa, assalomu alaykum. Xormanglar? Assalomu alaykum. Xormanglar? Yaxshimisizlar? Tuzimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Keldik bugun. Mana bu yerda mana o'sha mashhur yoshligimizda yeydigan Amerika salati ham bor ekan. Sardor aytgan edi, Amerika salati bor. Bu yerda mana shirinliklar. Men o'ylaymanki, ushbu shirinliklardan bundoq kompliment qilishar. Xudo xolisa, boramiz. Va bu yerda mana kaboblar turi. Ko'rib qanotli, mana Adana, Urfa, hammasi bor. Pirzolalar bor. Assalomu alaykum, xormanglar? Yaxshimisizlar usta, tuzumisizlar? Yaxshi ishlayapsizlarmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Bizlar taomlar tayyor bo'lib qotdimi? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yo'q, men buyurtma berdim, endi ko'rib aylanib sizlarni ko'rishib ketay deb keldim. Qishda-ku mayli-ku, yozda mana issiq, mana danar pechlarni anaqalarni qoralarni yonida turish hammaga ham emas. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qo'l ko'z dard ko'rmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hojatxona yo tarafdagi. Ketdik. Demak, suv bor. Kopik, ya'ni sovun va qog'oz salfetkalar. Juda chiroyli qilingan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzomisiz? Tozalik gap yo'q. Siz qaraysiz tozaligiga. Ismingiz nima sizning? Rita. Rita aka, keling yonimga. Supurgiz bilan kelavering. Umringiz uzoq bo'lsin, taningiz sog' bo'lsin. Qancha yildan beri ishlaysiz bu yerda? 7 yildan beri ishlayman. 7 yildan beri ishlaysiz. Qayerdansiz siz o'zi? Nukusda men. Nukusda, iya, jo'g'ara qachon yeymiz? Jo'g'ara qilib berasizmi? Beraman. Qilib bering jo'g'ara. Bo'ldi.
Nukusga, Qoraqalpog'istonga alangali salom Rita opa bilan mana ko'rishdik. Umringiz uzoq bo'lsin Rita opa. Taning sog' bo'lsin. Shumbay rayonidan salom. Hammalarga salom. Hammalarga salom. Rita opa bilan mana tanishdik. Xudo xolisa Rita opa menga jo'g'ora qilib beraman dedilar. Xudo xolisa jo'g'ora yeymiz. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Va oynalar ham top-toza dog'i yo'q. Chiroyli qilib selfi olsanglar bo'ladi. Rita opa, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Demak, biz aylanib chiqdik, ko'rdik, ovqatimizni kutyapmiz. Haydari ezma do'lma. Yo, chadan boshlansa, salat. U mazaga kiradi. Birinchi choy. Choy. Turk taomnomasida choyni o'zidan alohida choy ichish madaniyati ham bor. Bizaga o'xshab piyola demas, masalan, ya'ni xrustal, chinni idishda berishadi. Ibrasizlarmi? Qo'lim kuyib qoladi deb o'ylaysizlar, lekin kuymaydi. Mazalarimiz Haydari. Haydari. Ezma. Ajli ezma. Dolma. Dolma. Bilasizlarmi, salat ko'rinishi bor va turklarda maza degan tushuncha bor. Ya'ni bu kichik-kichik idishlarda maza deganda mazali narsalar berishadi. Va merjimek sho'rva. Merjimek sho'rvasi. Turklarda birinchi bo'lib sofra deydi, dasturxon deydi. Dasturxonga birinchi bo'lib non berilardi. Bizdan taomlarimiz kelib oldi, lekin nonimiz hali kelmadi. Shuning uchun mana non. Non issiq bo'lgani uchun kech keldi. Birinchi bo'lib mazalardan boshlaymiz. Ajli ezma. Buni tarkibida pomidor, bulg'or qalampiri bo'ladi. Buni o'zini tayyorlash usullari bor va har doim ajli ezmaga zaytun moyi qo'shiladi. Juda ham mazali bo'ladi. Endi buni non bilan yeyiladi. Juda achchiq emas, hammasi me'yorda, juda yaxshi. Bu Haydari. Haydarida eng tom ma'nosi suzma. Suzmadan qilinadi. Orasiga sarimsoq qo'shilinadi va o'zini nane va boshqa-boshqa ziravorlari bor. Haydarini ustiga FNZ'da yong'oq bilan berishar ekan. Haydarini yeb ko'ramiz. Bir qaraganda o'zimizdan suzmaga sarimsoqni ezib-ezib solgandek, lekin baribir ham qanaqadir ziravorlari bor. Ushbu suzmani, ya'ni sarimsoqli suzmani boshqacha bir yo'sinda beriladi. Bizning dolmada ichida qiyma bo'ladi. Turk dolmasining ichida yana shu pomidor, bulg'or qalampirini ezilgani va guruch bo'ladi. Shu uchun ustiga limon qilib yeb ko'ramiz. Va bizada dolmani issiq tortilsa, bo'lada sovuq ustunda beriladi. Issig'i ham bor, lekin mazani ichida dolma sovuq keladi. Guruchi unaqa pishib ketmagan bo'ladi. Ya'ni pishib ketsa, yopishib qolishi mumkin. Guruchlar dirkillab turadi, juda ham mazali, juda ham menga yoqdi. Endi navbat sho'rvaga, turkcha qilib aytganimizda sho'rvaga. Bilasizlarmi, sho'rvalar turklarda ertalab nonushtaga ham sho'rva beriladi. Tushlikda ham sho'rva bo'ladi. Sho'rva har doim bo'ladi. Har bitta turxonadonda sho'rvalari bor. Chunki merjibek, ya'ni chichivitsali sho'rva juda ham tayyorlanishi oson bo'ladi. Endi hozir sizlarga Opa, taomlarimiz sizga yoqadigan umiddamiz. Mana bu esa kasharli pide. Sirli pideyimiz. Sirli pide. Tashakkur, baho beraman. Rahmat. Sho'rva keladigan bo'lsak, chichivitsani ikki xili bor. Qizil va sariq bo'ladi. Tayyorlanishi juda ham oson. Bu sho'rvani tayyorlash uchun kerak bo'ladigan narsa chichivitsa va blender. Ya'ni blenderdan o'tkazilsa, chichivitsa qaynab chiqqandan keyin unga piyoz, sabzi, kartoshka solasiz, ziravorlarni berib blenderdan chiqariladi va nane. Nane degani bizani aytgani kuygo'ti. Kuygo'tini zaytun moyida qovurib olib, ustiga qo'yib yorasizlar, juda ham mazali sho'rva bo'ladi. Sho'rvaga ham gap bo'lishi mumkin emas, yeb ko'rdim. Endi esa kasharli pide, ya'ni sirli pide. Pidening o'zi Ozarbayjon va arman turk taomnomasida pite deb ham bo'ladi. Buni tuxumligi bor, kolbasaligi bor, qiymaligi bor, tovuqligi bor.
Ya'ni pitsaning qanaqa turlari bo'lsa, pitsaning ham xuddi shunaqa turlari bor. Va Turkiyaning har bitta ovli, qishlog'i, viloyatlarida, shaharlarida bundan har xil turlarini, xamirini tarkibida har xillarini uchratasiz. Va pideni yana bitta tarafi pide asal bilan yeyiladi. Ya'ni sirli pide asal bilan totib ko'rinadi. Bu yerda mana bizga ham berishdi. Hozir ya'ni shirin sirop bilan yeb ko'ramiz. Bilasizlarmi, menga juda ham yoqdi. Effendi bu 1996-yildan beri o'z ish faoliyatini olib borgandi O'zbekistonda. Hali turk oshxonalari unaqa rivojlanib deyarli bo'lmaganda Effendi har doim bor edi. Yillar davomida sifat va mazasini yo'qotmagan. Yana bitta ma'lumot berib o'tmoqchiman. Kechqurun tunda qorningiz ochib qolsa, Effendi o'zi yopiq bo'lsa ham, Sodiq Azimov ko'chasidagi lokatsiyada, manzilda, ya'ni bekat bor, bekatda o'sha Effendining eng sara taomlarini sizlarga taqdim qilishadi. Juda ham mazali, juda ham yoqdi. Endi ikkinchi taom, ya'ni sachtavani kutib qolamiz. Mana olib keldilar, gap bo'lishi mumkin. Sachtava, nimaga sachtava deb atalinadi? Chunki likopchani nomi sach hisoblanadi. Shuning uchun sachtava, sachtava o'zi haqiqiy sachtavaning o'rtasida guruch bo'lmaydi. Sachtavadan ko'pincha turk va Ozarbayjon va arman millatlari foydalanishadi. Va Effendini sachtavasi, ya'ni ushbu taomi juda ham mashhur. Go'sht, ya'ni mol go'shti, bulg'or qarampiri, pomidor va albatta pomidor pastasi ishlatiladi va turk taomnomasini shohonasi hisoblangan ziravorlari, ya'ni nane va boshqa ziravorlar va mana bu o'rtacha achchiqlikdagi qalampir, dungon qalampiri. O'zi bu qanaqa yeyiladi? O'zi yeyish madaniyati bor. Buni endi hozir kunda men televideniye uchimda qilib olib, insan bo'ladi. Buni to'g'ri bo'lib qoladi. Shuning uchun buni yeyish madaniyati bor. Bilasizmi, qaysi taom mazali taom? Qo'lda yilgan taom mazali taom. Shuning uchun go'shtlarni guruchidan olib, nashdan qilib. Sachtavamizdan sachtava bo'pti. Pidega gap bo'lishi mumkin emas, juda ham yaxshi mazali, pishlog'iga ham zo'r, pishlog'i ko'rinib turibdi-ku, juda ham sifatli. Ajli ezma ham, o'sha eski ajli ezma, o'zgarishlar bo'lmagan. Menga yoqdi, faqat haydariga bitta e'tirozim bor. Ustidagi yong'oqlari juda ham katta-katta kesilgan va buyurtma berilayotganda yong'oqlarni bor, tarkibida yong'oq bor degan ma'lumotni berib o'tishsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Dolma juda ham mazali, yaxshi. O'ylaymanki, sizlarga ham manzur bo'ladi. Va sachtavaga kelsak, o'sha yoshligimda yegan sachtavam pomidor pastasi solingan ovqatlarida, ya'ni kisli nordon bir ta'm bo'ladi. Har doim bilasizlar, lekin pomidor bor, pomidorni pastasi bor, ya'ni o'zimizni qo'rilgan achchiq deymiz xalq tilida. Umuman nordon mazasi yo'q. Guruchi ham dirkillab turibdi. Hammasi o'z joyida. Kim bilasizlarmi, hozir kadrda, rahmat. Qaynoq qalbingizni uzatuvchi ayromizga rahmat. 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 O'tkir tilimni lekin kesa olmaydi. Demak, ayron. Kutishga arzigulik ayron. Ovqatlarim sizga yoqdi degan umiddamiz. Ovqatlar menga yoqdi, ovqatdan tugur servis menga juda ham yoqdi. Rahmat kattakon sizga. Hisob berasiz. Qabul. Oh, bu maza, sifat o'zgarmabdi-ku, narxnoma o'zgaribdi-da. Narxnoma birozgina o'zgaryapti. Demak, ushbu hisobni ko'rsatuvimiz so'ngida albatta ko'rsatamiz. Men o'ylaymanki, kelib oila davrasida farzandingizlar bilan, yaqiningizlar bilan kelib ovqatlanib ketadigan joy bo'pti. Biz keyingi manzilga yo'l olamiz, bizdan yiroqlashmang. Qani ketdik. Demak, biz ikkinchi manzil Basri Babaga keldik. O'sha yulduzlar har doim yaxshi kunni baham ko'radigan Basri Baba. 3,5 yil davomida o'zini mazasini, sifatini o'zgartirmadimi? Birgalikda tatib, yeb, tozaliklariga qarab ko'ramiz. Ketdik.
yulduzlar tashrif buyuradigan, o'z qo'shiqlarini premyera qiladigan, tavallud topganlarini nishonlaydigan o'sha mashhur Basri babaga keldik. Basri baba 3,5 yildan ortiq o'z mijozlariga xizmat ko'rsatadi. Ko'ramiz, qanaqa mazasi, sifati qanaqa. Assalomu alaykum. Yana bir bor assalomu alaykum. Shohrux, yaxshimisiz? Eng zo'ri birinchi o'rindagi men e'tiborim qaratgan narsa bu mana nom qo'yilganligi. Ismingizni nima deb so'rab o'tirmaysiz? Shunaqa Shohrux deb murojaat qilaveramiz, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Necha yildan beri ishlaysiz bu yerda? 2. 2 yildan beri ishlaysiz. Xo'p. Nimalarni tavsiya etasiz bizaga? Xolasiz yangi menyudan bor, xolasiz bu yoqdan. Eski menyumiz ham bor, hozir yangi ovqatlarimiz ham qo'shilgan. Yangi ovqatlar bu mazala. Mazaladan boshlaganimiz yaxshiroq. Mazaladan bering bo'lmasa. Xo'p bo'ladi. Demak, menga bitta choban salatidan berasiz. Xo'p bo'ladi. Beshlimiz. Men shundan bitta berasiz. Non berasiz. Nonda qanaqasi? Bizda 3 xili bor. Turetskiy kichkina non bor. Turk ekmagi bor, balon ekmek, bor. Balon bor, afg'on ekmagi. Yo'q, afg'on kerak emas. Bo'lsa balon bering. Va turk ekmagidan berasiz. Merjimek chorbasidan berasiz. Pidelardan qaysi birini tavsiya etasiz? Xolasiz, pide at shefa bor. Buni ichida sir i danag'i go'shi bo'ladi, narizniy. Xolasiz, kurinni qilib berishadi. Ya'ni tovuqlik. Tovuqlik. Sirli pide bering. Sirli. Ikkinchiga qanaqa go'sht xohlayotganingizni aytsangiz, o'shanga qarab. Yo, mana siz agar o'zingiz mijoz bo'lib kelganingizda nima yegan bo'lardingiz? Alinazikka tavsiya qilardim bu yerda. Biz oldingi manzilimizni ham sashtaba yeb ko'rgandik. Sashtaba bera qoling. Go'shtlimi yoki? Go'shtligidan berasiz. Go'shtli. Achchiq yoki achchiq emas? O'rtacha. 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 Va ayron berasiz. Ichishga ayron. Ayron berasiz. Turk taomnomasida sho'rvalarga boshqacha urg'u beriladi. Ezinib ketdi. Suv, choy beringlar. Choy. Turk choyi bor. Turk choyi. Ha, bu shakar, ha? Mhm. Rahmat. Shakar ko'pchilik. Ey, ey, to'xta. Soq. Qani. Shakar kamagan to'ldirib qo'ysanglar bo'lmaydimi? Yo'q, ukam, bering. Yoshligimdan orzu qilganman, Basri bobaga kerak shakar taxlash. Yaxshi shakarda, olinavli shakarda, to'g'rimi? Turkiyadan keladimi yo? Turkiyadan keladimi? Bo'ladi, bo'ldi eta. Mana, do. Ayronimiz. Ayron sixlab vayron qilmaydimi? Yo'q. Yaxshimi? Nima ko'pigi yo'q sizlarning ayroningizdan? Bizada apparatda deb turadi. Apparatda tursa, o'sha ko'pikli bo'lmaydi apparatda bo'lsa. Yo'q, turetskiy emas, oddiy apparat. Oddiy. Mazasi yaxshi lekin. Biz taomlarimiz kelguncha aylanib ko'rib kelamiz. Har xil shirinliklar bor ekan, i bilasizlarmi? O'sha Galata saroyida tayyorlangan, hamma yoqqa mashhur bo'lgan San Sebastian cheesecake ham bor, ha? O'sha Galatada ekanmi, bir xilmi? Galatada kim yemagan bo'lsa, Basri boboga kelib, bemalol o'sha cheesecake'dan yesanglar bo'ladi. Bu yerda kirib kelishinglar bilan mana chiroyli katta tort turar ekan, bu yeb bo'lmaydi, menimcha. Yeb bo'lmaydi, go'zal uchun qilingan ekan. Bu qandillarni qaranglar. Bu yerda mana ko'pchilik kelib, ijtimoiy tarmoqda ko'rsanglar bo'ladi. Hamma kelsa, Basri boboga kelsa, albatta shu yerda suratga tushib, ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarga joylashadi. Demak, hojatxonalarga kiramiz. Juda ham chiroyli qilingan. Bu yerda bemalol selfiga tushsa bo'ladi va hojatxonani chiroqlari ham nima deydi, sal pastroq, chunki ko'zni olmaydigan darajada. Juda ham maqsadga muvofiq qo'yishdi. Demak, erkaklar va ayollar alohida-alohida. Bu yerda ham mana umuvalniklar hammasi bor, sovunlar bor, qog'ozli odamlar bizlarnilik. Demak, Basri bobada zallar turi, ikkita zal turi bor ekan. Biri kalan, ya'ni chakishga ruxsat berilar ekan, lekin chakish sog'liq uchun zarar deyishadi. Shunga tavsiya etmaymiz. Bu yerda oilaviy bemalol kelib, oila davrasida o'tirsanglar bo'ladi. Turk taomnomasining asosiy moylardan biri bu zaytun moyi hisoblanadi va har doim ertalab qahvaltı deyishadi, nonushta. Bu alohida bir san'at deb o'ylayman, turk qahvaltisi va har doim qahvaltida shu zaytun va albatta o'sha mashhur smit nonlari. Albatta, agar Istanbulga bor, samolyotga o'tir, 5,5 soat 3 probkalarda, tirbandliklarda tur va bitta smit yegandan ko'ra shuni Darxondagi Basri bobaga kelib, smit yeb ketgan afzalroq deb o'ylayman. Necha yildan beri ishlaysiz? Bir yildan beri. Mazali shu hamma narsa qahvaltiga narsalar sira tayyorlaysizlar. O'zingizlar yeysizlarmi shularni?
menimcha bu yerda ana non. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bu puf noni, ya'ni balon deydi. Buni ham Istanbulda va Turkiyada shaharlarda uchratsangiz bo'ladi. Turk nonlarini mavzusi juda ham keng, chunki Ramazonda Ramazon uchun yopiladigan nonlar ham bor. Bu haqida keyin ko'rsatuvlarimizda albatta aytib o'tamiz. O'zbek taomlaridan qaysi biri yoqdi? Vallohi shey yoqdi. Qozon kabob yoqdi. Kabob, o'zbek kabobi yoqdi. Qozon kabob. Qozon kabob yoqdimi? Dimlama. Dimlama. Bizga bu yoqqa kelib Iskandar kaboblar, Adana, Urfa kaboblari, Beytilani yeymiz. Mana shef o'zlari dimlama bilan qozon kabobni sinaman desa ekan. Bolalar sizlar yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Tinchmisizlar? Sog' bo'linglar. O'sha mashhur Iskandarni sila qilasizlar, ya'ni Danarlarga sila javob berasizlar. Necha yildan beri ishlaysizlar? 7 yil. Necha? 7 yil. 7 yil. Ko'z tegmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Basri bobaga bir chiqish joyi va ikkinchi kirib chiqish joyi va Basri bobada alohida o'tiradigan xonalik ham bor ekan. Uxlab qo'yishdi. Mana bu bitta xona. Bemalol oila davrasida o'tirsanglar ham bo'ladi. Demak, mana shu alohida xona. Qaranglar, juda ham chiroyli qilib qo'yilgan. Bemalol kelib o'tirib, xohlaganlar o'tirib yeydi, xohlaganlar yotib yergan. Juda ham chiroyli qilingan, menga dizayn juda ham yoqdi. Ko'rinib turdi, juda ham did bilan va zo'r qilingan. Bilasizlarmi, interyer zo'r, xonalar zo'r, tozalik yaxshi. Ovqatlarni mazasizchi? Buni totib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, siz bilan suhbatni tortaylik. Siz necha yildan beri ishlaysiz bu yerda? 3 yildan beri ishlayapsiz. O'zingiz mazza qilib yeb ko'radigan taom bormi Basri bobada? Da, bor. Alanazik. Alanazik yaxshi ko'rasiz. Iskandar kabob. Qolgan joylardan Iskandar nima farqli? Nima farqda bor? Boshqa joyda tatib ko'rmagan. Faqat shu yerda. Endi bilasizmi, men tanimasangiz kerak meni? Yo'q, tanimayman. Men ham boshlovchi, jamlangan taomlar bitta sir ochmoqchiman. Men juda ham yaxshi fokus ko'rsata olaman. Shunga bitta fokus ko'rsatmoqchiman sizga. Mana bu yerdan bitta shakar olasiz. Cho'ntagingizga solasiz. Mana endi qarang. 1 2 3 ushbu siz cho'ntagingizga shakar. Mana cho'ntagimda paydo bo'ldi. Mana bu sizga. Mana yangi qiralarim ochildi. Yaxshimisizlar? Sog' bo'ling. Zerikmayapsizlar? Yoqilmi shunaqa? Tinchmi? Nima yozsizlar? Vafli. Vafli? Ha, yaxshi. Demak, veranda ham bor ekan. Qaranglar verandan chiroyliligini. Kunlar sigandan keyin nima zo'r ketadi? Battut zo'r ketadi. O'zingizlar ovqatlanib, bolalar bemalol bu yerda o'ynasa bo'lar ekan. Juda ham zo'r qilishibdi. Men shuncha vaqtdan beri ko'p joylarga borib, restoranning ichida bunaqa katta battut yasab qo'yganini ko'rmagan edim. Juda ham yaxshi ideya bo'pti. Menga juda ham yoqdi. Pushnon lekin sizni kutayapti, umid so'nib qoldi-da. Mayli, umid so'nmasa, mazasi so'nmasa bo'ldi. Kasharli pide. Kasharli pide. Kichkina qoshiqcha. Qanaqa tay, qanaqa. Go'yoki o'zi chiqmadi-da, bitta respublika eshitdik aksirganingiz. Demak, chaban salati. Chaban salati, bilasizlarmi, o'zimizdan shu achchu shakarob kabi. Lekin bu yerda anor sirkasi solinadi va albatta turk ziravorlari bilan qilinadi. Juda ham zo'r bo'pti. Birinchi borgan lokatsiyamizda ayron esligidan chiquvdi, ayronni so'rab oldim. Lekin choban salatini ham berishmadi. Keyingal FNJ jamoasidan iltimos qilib qolardik. Mijozlarni buyurtmasiga alohida qarab mas'uliyat bilan, ya'ni zakazlarni olasiz. Demak, choban salatini yeb ko'ramiz. Choban salatiga gap yo'q. Demak, mazali. Ezma, dolma, haydari va humus. Humus bilasizlar nimaligini? Humus bu nohotda maydalangani, ezilganligi, zaytun moylari bilan qo'shilib qilinadi, o'zining ziravorlari bor. Humus turk taomnomasida ham bor va arab davlatlarida, Marokkoda,
juda ham arab taomnomasida juda ham tarqalgan. Chunki har doim dasturxonda xumus bo'ladi. Demak, bu baqlajonligidan yeb ko'ramiz. Endi siz menga baqlajon qo'yilganligi o'tinni bo'lganligi bilim turibdi. Rahmat. Va Haydari. Haydarini ko'ryapsizlar, ustida yong'og'i yo'q. Va o'sha aytganimda ajli ezma, ya'ni istaxona ochadigan ezmadan yeymiz. Pideni asalga botirib qani. Pideni ham mazasiga gap yo'q. Sirlari yaxshi va ustidan qo'yilgan yog' oddiy yog' emas, zaytun yog'iga shunda bilim turibdi. Xamir ham yupqa, o'rtasi yumshoq yog'lari qarsildoq, juda zo'r. Va bilasizmi? Har doim bularga gap yo'q. Cho'pon salati aytganingizdan keyin bitta narsa sir ochaman. Issiq turk nonni olasizlarmi? Issiqligini qarab para chiqyapti. Menimcha shoh ko'p gapirib, tiling og'zing kuysin deb kamroq gapirgan deb issiq olib kelganman. Mana tegidagi suvga botirib yesanglar buni. Hozir muxbirimiz shu lahmacun haqida bir ajoyib lavha tayyorlagan ekanlar. Lahmacun haqidagi lavhani ko'rib turinglar. Lahmacun lavhasi tugagandan keyin men mirjimek sho'rvasini tatib ko'raman. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Bilasizmi, Turkiyadagi milliy pitsaning nomi nima? Bu albatta lahmacun. Lahmacun allaqachon nafaqat Turkiya, balki bu millat taomlarini sevib iste'mol qiluvchi boshqa mamlakatlarda ham barchaga mashhur. Hozir esa aynan lahmacun tayyorlanishiga yuzlanamiz. Birinchi bo'lib xamir qismi. Har doimgidek tuz, un va suv bilan qoriladi va xona haroratida 30 daqiqaga dimlang. Keyin esa sabzavotlar. 3 dona yashil bulg'or qalampiri, 2 dona qizil bulg'or qalampiri, ko'katlar, 2 piyoz va 2 kattaroq shakldagi pomidor kerak bo'ladi. Barchasini mana shu tarzda ketma-ketlikda to'g'raymiz. Iloji boricha maydaroq bo'lishi kerak. Mana xuddi shu holatda mayda to'g'ralgan sabzavotlarimiz bir idishga jamlandi. 300-350 gram o'rtacha yog'li qiyma go'shti solamiz. Keyin esa bir qoshiq pomidor ikrasi va yana bir qoshiq shirin tamli ikra. Qo'limizga yopishib qolmasligi uchun esa 3 qoshiq yog' qo'shamiz. Ziravorlardan tuz, qora murch, qizil murch, turk isoti yetarli. Lahmacunning eng muhim nuqtasi bu unga qo'shiladigan aralashmaning suvli bo'lishi, ya'ni quruqroq massa bo'lsa, o'xshamasligi mumkin. Xamirimiz ham tayyor bo'ldi. Bu yerda 12 ta lahmacun uchun yetadigan massa tayyorlandi. Siz ham soniga qarab moslashtirsangiz bo'ladi. Xuddi shunday qilib yoyib chiqing. Endi esa aralashmamizni solamiz. Juda ko'p va juda kam ham bo'lmasin. O'rtadan boshlab chetga chiqib ketmaydigan qilib yoying. Mana shunday on-son tarzda amalga oshiramiz. Nihoyat so'nggi bosqich bu pishirish jarayoni. Tavamiz oldindan qizdirilgan bo'lishi kerak. Biroz un sepsangiz yanada on-sonroq bo'ladi. So'ngida esa yanada mazali bo'lishi uchun pomidor, ko'katlar va albatta limon siqib yeymiz. Mana lahmacun tayyor. Barchaga yoqimli ishtaha.
Demak, lavha menimcha sizlarga yoqdi, chunki vaqtma jo'ni tayyorlash oson va ma'lumotlar ham zo'r bo'ladi deb o'ylayman. Shorvamiz keldi. Ya'ni merjimek shorvasi. O'zi Basri bobada menimcha 5-6 ta shorvalar bor, to'g'rimi? Ezagelin, 5 xil ezagelin, merjimek, til shorvasi, kallapatcha, tovuq shorvasi. Endi biz bugun o'sha birinchi manzilimizda merjimek yeganligimiz uchun yana bitta merjimek tatib ko'ramiz. Qani? Juda ham mazali va zo'r. Buni qaranglar. Tutun chiqib turibdi, lekin og'izga solsangiz og'zingiz kuymaydi. Shohruh uzoqdan qo'lida bir taom bilan ko'rindi. Demak, sachtavamiz keldi. Ya'ni sachtava. Demak, sachtavani yeb ko'ramiz. Birinchi manzilda sachi kattaroq edi va go'shtlari yoyilganroq edi. Bu kichkinaroq, bu yerda yig'ilgan, ya'ni kompakt qilingan ekan. Qani? O'ylayman, juda ham zo'r chiqdi. Mijozlar uchun qilingan taomlarga gap bo'lishi mumkin emas. Sifatga gap yo'q, atmosferaga gap yo'q. Xodimlar uchun tayyorlangan taom menga juda ham qiziq bo'yapti. Shuni tatib ko'ramiz. Shuning uchun hammasini yemayman, xodimlar uchun tayyorlangan taomni tatib ko'rish niyatim bor. Abedki taom tugadi. Soat 5:00 gacha. Sizlarda kechga 2 mahal beriladi. 2 mahal ovqat beriladi sizlarda. Albatta. Abedda quyu, kechqurun suyu. Hozir kech bo'lgani uchun suyu. Hali o'zingiz yemadingizmi bundan? Yo'q. Abedda ham ruxsat yemadingizmi siz? Keling o'tiring, bundan siz. Ay. Oy, o'zimizni makarondan qo'ymasin. Voy, mana rayxonlar to'ra berishdi. Men Basir bobada ishlayman jonim. Xodimlari uchun shunaqa sifatli taomlar tayyorlagan joy, men o'ylaymanki, ishchilarini, ya'ni xodimlarini hurmat qildimi? Demak, mijozlariga boshqacha hurmat bilan iltifot ko'rsatadi va xodimni qorni to'q bo'lsa, uning kayfiyati yaxshi bo'ladi. Shuning uchun Basri bobaning rahbariyatiga bitta gap aytmoqchiman, gap yo'q sizlarga. Sizga bu kompliment. Men pora olmayman-ku. Tepetekinga bittagina bo'lay berdinglarmi? Bir panislar, narsa bermaysizlarmi? Jamoamiz katta bo'lsa, a? Nima dedinglar? Gap bo'lishi mumkin emas, albatta oila davrasida kelib, mana shundan yeb ko'ringlar, orasida marojnilari bilan eng hayajonli daqiqalar. Demak, Effendi hisobi va Basri baba. Birinchi lokatsiyamizda, ya'ni Effendi'da biz 2 xil meza yegan edik, ya'ni ajli ezma bilan haydari va choban salatini buyurtma qildik. Choban salatini berishmagan edi bizaga. Va albatta merjumek, pide va sachtava non bo'lgan edi, ayron bo'lgan edi. Shunda 410 ming so'm bo'ldi. Endi esa Basri bobada 5 xil meza yedik. Choban salat, merjumek va ajli ezma va pide, 2 xil non bo'ldi, ayron va choy. Va bizaga ikromga desertdan berishdi. 417500 so'm bo'ldi mana degan narsalarimiz mana. Tanlov har doim o'zingizlarning qo'lingizda. Shu uchun ko'ringlar, bilinglar. Lekin Effendi da ham, Basri bobada ham sifatga mazaga gap bo'lishi mumkin emas. Jamlangan taomlar ko'rsatuvi hamda Jamshid bobajonov Effendi ni ham va Basri bobani ham tavsiya etadi. Bilasizlarmi, biz hech qachon tanqid qilib o'zimizning fikrimizda kimdirga yetkazib berish yoki noto'g'ri tanqid qilish emas maqsadimiz. Maqsadimiz siz azizlarga eng saralarini tavsiya qilish. Bir haftadan so'ng yana yoki haftada 2 marta jamlangan taomlarda ko'rishguncha. Sizlarni juda ham yaxshi ko'rib, sog'inib qoluvchi jamlangan taomlar jamoasi hamda men Jamshid bobajonov. Sog' bo'linglar. Rahmat hammaga. Siz hali ham yeyapsizmi? Yeysizmi? Boya kelganimizda ham yeyapsiz, hali ham yeb turibsiz. Shirin-da? Hozir ham hujr beraman. Yo'q, biz ichkamda ovqatlandik, rahmat qildik. Yoqimli ishlar. Rahmat.